Assalomu alaykum qadrli chempionat aziz sayti muxlislari, bizning YouTube kanalda kuzatib borayotgan aziz yurtdoshlar, sizlar bilan ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Biz ayni daqiqalarda Turkiyaning Antalya shahridamiz, Antaliyadagi Belis mehmonxonasiga hozirgina yetib keldik. Bu yerda bizni O'zbekistonning milliy terma jamoasi hamda Qozonning Rubin klubi himoyachisi Rustam Ashurmatov kutib oldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik deya olmayman. Biz sizlar xush keldik. Keldik. Rahmat. Aynan mana shu yerda bugungi kunda o'zbek diasporasi ko'payib ketdi, chunki 14 ta Superliga klubidan 14 ta Superliga klubidan 13-tasi bevosita Antaliyada, Belekda, Sidada o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazyapti. Ular qatorida Qozonning Rubin jamoasi ham aynan bu yerda mashg'ulotlarda ishtirok etyapti. Bizni jamoalarimizdan farqli ravishda Rubinni mashg'ulotlari mart oyigacha davom etar ekan. Albatta. Zerik ketmadinglarmi? To'g'risini aytsak, endi zerikdik deya olmaymiz. Sababi kuniga 2 mahal, ba'zida 1 mahal mashg'ulotlarni o'tkazyapmiz. Lekin har 11-12 kunda adashmasam 2-3 kunga dam berilyapti. Xohlaganlar uyiga borib kelishi mumkin. Mumkin. Orada 2 marta 3 kundan dam berishdi. Shu orada men shu qatori men ham borib keldim. Imtiyozdan foydalandingiz? Foydalandim, ha. Keyingilariga keyingi damimizga 2 kun berilar ekan, shuning uchun borish niyatim yo'q. Endi faqat yo'lga ketib qoladi va oldingilariga 3 kun bo'lgani uchun bu imtiyozlardan foydalanib borib keldik. Lekin shu mart oyigacha baribir uzoq. Lekin buni ham o'ziga yarasha sababi bor, chunki Rossiyada havo sovuq, mashg'ulot o'tkazishga imkoniyat deyarli yo'q. Shuning uchun chempionatimiz boshlanguncha shu yerda bo'lib turamiz. Bu imtiyozlar davom etib o'sha borib kelishlar klub tomonidan qoplanadimi? Yo'q, kim xohlasa faqat o'z yonidan borib keladi. Kelishi mumkin. Ha. Bunday ekan, masalan, qovuraman deb qolishadi. Endi bu komandada kimdir pul ayadi deya olmayman. Endi ko'proq bormaganlar yoshlar ona qiladi, sababi baribir byudjet tarafi ham ko'tarmasligi mumkin. Shuning uchun ko'proq odatda yosh kattalar o'ziga imkoniyat qila olganlar borib kelishi mumkin. Mashg'ulotlar qanday davom etyapti? O'rtoqlik uchrashuvlari? Mashg'ulotlar hamma jamoa qatori bizda ham 2 mahal olib borilyapti. Endi ba'zida o'yinlardan keyin yoki o'yinlardan oldin 1 mahal mashg'ulot o'tkazyapmiz, lekin mashg'ulotlar yaxshi. Havo o'zingizlar ko'rib turibsizlar, juda ham zo'r mashg'ulot qiladigan sharoitda. Shuning uchun bulardan hech qanday muammo yo'q. O'rtoqlik uchrashuvlar haqida gapirdim. O'rtoqlik uchrashuv alohida ajralib turadi. U ham bo'lsa sobiq jamoangizga qarshi maydonga tushdingiz, Navbahor jamoasiga. Bunchilar bo'lmaydilar-da dedi-ku, qiynadilar-da. Bu birinchidan futbol, oldindan baribir hisobni aytib bo'lmaydi. Shuning uchun o'yin bizga qulay bo'ldi. Nimagaki biz yaxshiroq tayyorgarlik ko'rganmizmi balki, lekin Navbahor o'sha kuni o'yini chiqmadi. Navbahor kuni emas edi. Navbahor kuni emas ekan. Lekin yana Navbahor bilan o'ynaydigan bo'lsak, olti turishimiz qiyin bo'ladi. Qiyin bo'ladi. Uchtacha. Endi uni o'yin ko'rsatadi. O'yin ko'rsatadi. Navbahor ham kuchli jamoa. Endi bu o'rtoqlik o'yinlarida hamma har xil to'g'ri, har xil taktikalarni shuni hisobiga shunaqa hisob bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Bunaqa xursand ham bo'lganingiz yo'q. Albatta, bu o'rtoqlik o'yinlari faqat murabbiylar aytgan ko'rsatmalarni iloji boricha to'g'ri bajarishga harakat qildik va hisobda ham aks etdi ko'proq. Navbahor qanchalik o'zgardi? Qisqa fursatda. Ko'p bo'lgan yo'q. Navbahor ko'p o'zgardi deya olmayman, lekin futbolchilar ko'p o'zgardi. Shuni hisobiga baribir jamoamiz o'zagi o'zgarganini hisobiga baribir boshqacharoq futbol ko'rdik o'sha kuni. Kuchayganmi? Endi hozir bir nima deb bo'lmaydi, chunki buni chempionatda ko'rishimiz mumkin. Aytib o'tganimdek, bu ko'proq har xil taktikalarni, o'yinchilarni sinab ko'radigan paytda, shuning uchun buni chempionatda bir 3-ta, 4-ta o'yinlardan keyin baho berishimiz mumkin menimcha. Umaralni goliga xursand bo'ldim, chiroyli gol urdi-yu, lekin Navbahor ko'rganligim uchun biroz xafa bo'ldim bizning jamoaga qarshi. Xo'p, endi o'tgan mavsum haqida ham ozgina gaplashsak. O'tgan mavsum juda ham qiziqarli bo'ldi. Goh Nasafda imkoniyat ko'payib ketdi, goh Navbahorda, lekin oxirida Uloq Paxtakor yetib qoldi. O'zingizlar qo'linglar dedi ko'pdan so'ng. Albatta. Nafaqat bizni Nasaf chempionligi Nasaf o'zida, bizniki o'zimizda. Paxtakor hammani o'zini qo'lida edi, lekin
oxirida baribir Paxtakorga omad ko'proq kulib boqdi-da. Yo, Paxtakor o'zida emas, Yoldirroq keyin o'ziga o'tib qoldi. Keyin o'ziga o'tdi, albatta. Lekin biroz qiyinroq edi. Yana o'sha Bunyodkor bilan oxirgi turda o'ynash kerak edi. Shu jihatlarni olib qarasak, 3-4 ta tur oldi, o'zining qo'lida emas edi. Hammasi Nasaf o'zining qo'lida edi, Navbahor o'zining qo'lida edi. Nima yetishmadi Navbahorga? Qaysi o'yinda qoqildinglar? Ko'proq edi menimcha o'sha Olimpik Metallurg'a. Yo'q, Metallurg'da, uydagi o'yinda qoqildik birinchi davrada. Keyin Bunyodkor bilan mehmonda qoqildik, shular bizga pan berdi ko'proq. Lekin juda anamli bo'ldi-da, u muxlislarga ham, futbolchilarga ham. Albatta, bu uzoq kutilgan chempionlik bo'lishi mumkin edi, lekin buni o'zimiz ham juda ko'p xohlagandik, balki shu juda ko'p xohlaganimiz ham balki bizga pan bergan bo'lishi mumkin. 96-yil oxirgi marta chempion bo'lgan ekan-da. Shonli jamoa 96-yilda Farhod Magomedovlar bor edi. Juda kuchli tarkibda o'sha paytda Musaboyevlar bor edi. Lekin tarix yarilarda agar rostdan ham jamoa chempionligini qo'lga kiritganda. Lekin bu ham bir tarixga kirdi, sababi Navbahor oldin 2-chi o'rinni olmagan ekan. Ha. Shunisi ham tarixga kirdi. Endi mana ko'p shu biz hozir muxlislar ko'pchilik baribir Navbahor muxlislar ko'proq ko'rishadi. Ularga yarasiga tuz sepmaylik-da, endi hali esda yormaylik. Navbahordan ketishingiz qanaqa bo'ldi? Navbahordan ketishim to'g'ri so'zda o'z jamoa bilan yakunlangan, jamoa bilan 1 yil shartnoma tuzgan edim va shu orada shunday kelishuv bo'lgan edi, agar chet jamoasidan taklif bo'lsa ketish, lekin birinchi davrdan so'ng albatta menda taklif bo'ldi Rubindan va Qatar jamoasidan, Algarafadan, lekin kelishuvga ko'ra ketmadim, oxirigacha yakunlab qo'yishni o'zim ham xohladim. Keyin murabbiylar, klubdagilar barchalari iltimos qilishmadi, shunaqa aytib o'tishdi, birga ishimizni yakunlaylik deb. Keyin men ham bunga rozi bo'ldim, lekin Rubin bilan oxiri bir qarorga kelib, shu yoz oylaridan o'tgandan so'ng shu yanvardan shartnoma tuzishga kelishib olgandik. Shartnoma 3,5 yilga tuzildi. Shartnoma shu yanvar oyidan chekirdi. Rubindan boshqa takliflar ham bormi-da? O'sha Garafa deyapsiz, Garafa bilan keyinchalik bog'lanmadingizmi? Yo'q, bog'lanmadim. Uzlar bog'lan. O'sha paytda o'zaro kelishib qolgandinglar-da, baribir. O'sha Algarafadan, birinchi Algarafadan bo'lgan edi taklif. Buni Navbahor jamoasidagilarga aytgandik. Lekin ular birinchidan qarshilik ham qilishdi, ketishimni xohlashmadi. Ikkinchidan boshlagan ishimizni oxiriga birga yetkazishimizni ham so'rashdi va bunga men ozgina o'ylab ko'rishimni ham aytgandim va jamoada qoldim. Undan keyin Rubin varianti ham chiqdi. Boshqa futbolchilar bilan taqqoslaydigan bo'lsak, sizni ustun jihatingiz, sizni maslahatingiz bor. Albatta. Baxtiyor Ashurmatov bilan baribir maslahatlashgansiz. Albatta, ular o'sha birinchi davrdan so'ng tog'am Namanganga kelgandilar. Shu masalalar bo'yicha gaplashishga men bilan, klub bilan oxiri shu qarorga kelgandik. O'ylayman, qarorim noto'g'ri bo'lmadi. Jamoa bilan chempionlik bo'lmasa ham 2-chi o'rinni oldik, kubok finaliga chiqdik. Bemalol ayta olaman, Navbahordagi faoliyatim omadli bo'ldi. Omadli bo'ldi. Tog'ingiz aytgandirlar, endi arab klublaridan, arab klublar bilamiz, ko'proq mablag' to'lashadi ular Yevropa jamoalariga qaraganda. Hozir pulni o'ylama, hozir ko'proq o'sha o'sishing kerak. Albatta, men o'zim birinchi ulardan ham chiqdi. Bu albatta Rubin bizga qiziqroq tuyuldi Algarafaga ko'ra. Lekin shu to'g'ri aytib o'tdingiz, mablag' tomonidan ham ular ko'proq taklif qilishdi, lekin o'zimni fikrim bo'yicha ham keyinchalik ham arab jamoalarida o'ynash imkoniyatiga ega bo'lishim mumkin, lekin Yevropaga balki Rossiya o'ziga ham keyin kech bo'lishini taxmin qilib, birinchi Rossiya yo'lini tanladim. Ha, endi mahoratli futbolchi bo'lsa, arab jamoalarida 30 yoshdan keyin o'ynasa ham bo'laveradi. Imkoniyat bo'lishi mumkin-da, yana nolga tushib qolmaydi imkoniyat. Shunaqa. Yevropaga uje 25-26 dan keyin kech bo'lardi. Odil Ahmedov faoliyatini tugatmaganda hozir ham unga taklif bo'lardi. Ozgina yugurib turinibga qilsa, yana Ronaldo kamida o'ynasa bo'ladi, hali ham kechmas, bemalol o'ynasa bo'ladi. Rubinda qanaqa, hammasi qoniqtiryaptimi? Sharoitlar, mashg'ulotlar? Hammasi yaxshi, mashg'ulotimiz qanaqa kutib olishdi, qanaqa qarshi olishdi? Bu narsalar agar
muammo yo'q umuman, chunki futbolchilar hammasi professional, o'zingizlar bilgandek, Premier Ligada o'ynagan yaxshi tajribali o'yinchilarimiz ko'p. Shuning uchun yaxshi kutib olishdi. Mashg'ulotlarimiz a'lo. O'zbekiston mashg'ulotlaridan ko'p narsa farq qila oladi deya olmayman, lekin farqi talab kuchliroq. O'sha narsalarni faqat tezroq, yaxshiroq bajarish. Intizomchi. Intizomam bizda ham O'zbekiston jamoalarida ham intizom yaxshi, lekin bu yerda ham o'ziga yarasha har xil tartib intizomlar bor. Tartibni buzganlarga jarima bormi? Bor albatta. Jarima o'sha nimasiga qarab tartib qanday tartibni buzganiga qarab jarima belgilangan. Har jarima tushmasmi? Yo'q. Qoraxatga? Yo'q. Ha, endi yaxshi. Oila byudjetga zarar yetkazmasa kerak-da. Endi Rubin jamoasi juda ham bayroqdor jamoalardan Rossiyada 2008-2009 yillarda Rossiya chempioni bo'lgan Barselona mag'lubiyatga uchratgan, hozir gaplashib o'tirdik. Efir boshlanguncha Yevropa Chempionlar Ligasi zo'r o'ynagan shu Qurbon Berdiyev davrida. Ana shu shonli davrga qaytish yo'lida bugungi kunda ham menimcha ish olib borilyapti. Tarkibga men hozir ko'rdim, Alan Zagoyev ham bor ekan, tarkibda tajribali futbolchi, yoshlarni o'zini ortidan ergashtira oladigan. Ya, tarkibimiz yaxshi, shunga yarasha jamoamizda tajribali yoshlar ham bor. Tajribali yoshlar deganimda terma jamoaga chaqirilgan yoshlar terma o'yinchilarimiz ham bor. Shuning uchun ayta olamanki, siz aytib o'tgandek, o'sha eski tarixni yana qaytarishga jamoa har doim harakat qilyapti. Mana o'zim kelganimdan ham ko'rdim. Baribir o'zbek jamoalaridan ozgina bo'lsa ham farq qiladi. Shu mashg'ulotlar jarayoni yoki mana mehmonxonada ko'rib turibsiz, shu tartib intizomlar baribir imkoni boricha mukammal qilishga talab bo'ladi. Sizga yaxshi tomoni ham borki, Umar Alas bilan birga. Albatta. Endi bir o'z bo'lganingiz baribir yolg'izlik bo'lardi, chunki to'g'ri baribir futbolchilar bilan kelishib gaplashib yurasiz, lekin siz dardkashingiz ham bo'ladi. O'zbek tilida bilan gaplashib, bir-birimiz bilan muhokama qilib, nima muammo bo'lsa bir-birimizga aytib, bir-birimizga yordam berib, mehmonxonada ham birga turasizlar menimcha. Albatta, birga. Bunisi zo'r, lekin shu tomondan o'zi Rubin qarorgohida hali menimcha bormadingiz-a yo'qmi? Men bormadim, lekin eshitishim bo'yicha Umar Ali borgan. Umar Ali juda ham yaxshi anaqa fikrda qarorgoh bo'yicha, lekin shu mart oyida borganda ko'ramiz. Chempionat boshlangandan keyin bazada yashaysizmi yo alohida uy berishadimi, qanaqa bo'ladi? Alohida uy oldim. Oldingiz. Oldim. Klub olib berdimi, o'zingiz pulga oldingizmi? Klub summa ajratadi. Uni o'zingiz xohlasangiz ko'proqga, xohlasangiz kamroqga o'zingiz olasiz. Yaxshiroq boshlaysiz, sizni qo'shib chatib yoniga. U keyin o'zingizga mulk bo'lib qoladi u. O'sha uy. Uy yo'q. Ketganingizda qancha ketasiz? Ijaraga, ijaraga olinadi. Ijaraga olinadi, ijaraga. Yaxshi. Qozon o'zi yaxshi joylar. Yaxshi shahar bordim, chiroyli shahar. Musulmonlar ko'p. Albatta, Tatariston bari. Tatariston. Boshqa shaharlarga qaraganda biz o'zbeklarga qulayroq. To'g'ri, ancha qulayroq, tarixiy shahar Qozon. Endi chempionat mart oyida boshlanadi va ayni paytda turnir jadvaliga agar nazar tashlaydigan bo'lsak, 3-o'rinda boryapti jamoa, lekin oradagi farq Kuban bilan yo'q, Baltika bilan. Baltika, Alanya keyin Baltika, to'g'rimi? Keyin Baltika. Kaliningrad keyin Baltika jamoasi 1-o'rinda, keyin Alanya jamoasi 3-o'rinda Rubin jamoasi joylashgan. Oradagi farq juda ham bitta g'alaba yetib olish imkoniyati bor. Ikkita o'rin menimcha chiqadi. Ikkita o'rin. To'g'ridan-to'g'ri 3-4-o'rinlar Premier Liga bilan o'ynaydi. Menimcha bu yil o'zida qaytish vazifasi bo'lgan. Imkoniyat bor, albatta vazifa bor. Agar Rubin jamoasida bu vazifa bo'lgan bo'lmaganda menimcha men Rubin jamoasiga o'tmasdingiz. Zagoyev bilan gaplashib ulgurdingizmi? Albatta. Qanaqa u Zagoyev hayotda kirishib gaplashadigan odammi? Albatta, o'zini bosib olgan. Yulduzlik kasalli yo'q bu narsa. U jamoamizda menimcha unaqa futbolchi hali ko'rmadim. Balkim ko'chada, balkim boshqachadir, lekin hozir klub bilan birga bo'lganimizda unday futbolchini ko'rmadim. Shu qatori Zagoyev ham o'zini bosib olgan. Professional, har tomonlama biz o'rganadigan narsalar bor. Ko'p. Qolgan futbolchilar bilancha kim bilan yaqin do'st bo'lishga ulgurdingiz? Endi yaqin do'st bo'lishga hali balki ertadir, lekin jamoam bilan barchasi bilan yaqinman.
murabbiy bilan murabbiyam ha barcha futbolchilar bilan bir xil muomalada misol uchun kimnidir ajratib kimnidir boshqacha gaplashmaydi hammasi joyida futbolchilar bilan ham murabbiylar bilan ham hammasi yuqori darajada Baxtiyor aka bilan ko'rishdik yaqinda borib mashg'ulotda aytib o'tdilarki Rustamning pozitsiyasida 6ta futbolchi bor raqobat juda ham kuchli 7ta bo'ldi 2 yil Ha, 7ta bo'ldimi? Yangi o'yinchi keldi. Ha. Raqobatni sezda boshladingizmi? Albatta, kelgandan so'ng baribir Navbahorda 3ta, 4ta maksimum bo'lgan bo'lsa, bu yerda 6ta, 7ta, bitta pozitsiyaga o'yinchi bor. Shuncha endi ko'ramiz, iloji boricha murabbiyning ishonchini oqlashga, ishonch bildirsa, albatta o'zimizni ko'rsatishga. Lekin raqobatdan qochish yo'q. Oxirigacha harakat qilamiz. Bosish kerak bu yoqa dedi-ku. Mashg'ulot orasida 2 soat, 3 soat uzoqi vaqt bo'ladi. Shu payt dam olishga vaqtimiz bo'ladi. Undan so'ng ba'zida meetinglarimiz bo'ladi. Shuning uchun hozircha juda dam olishga vaqtimiz bo'lgani yo'q. Bir kunda ijtimoiy tarmoqqa qancha vaqt ajratasiz? Aniq soatini bilmayman. Orada bo'shab qolganimda bir kirib, mana hozir kechqurundan keyin. Kechqurundan keyin ozgina vaqt bo'ladi, misol uchun 2-3 soat balki uydagilar, oila bilan gaplashishga, ijtimoiy tarmoqlarga kirib, yangiliklarni ko'rishga ozgina vaqt bo'ladi. Chempionatga ham kirib turasiz. Qoldirmaymiz. Qaysi rukun yoqadi? Masalan, eshitdik-da degani bor. Yo'q, aniq rukunni bittasini alohida ko'rsatmayman. Nima yangilik chiqsa, albatta kirib ko'raman. YouTube ham bor, bilasiz? Bilaman. YouTube'da ham ko'rsatuvlar qo'yib turishadi. Endi YouTube'dagini o'sha saytga ham qo'yishadi, o'sha yerdan bosib kirib ketsa bo'ladi. Ha, shunda bo'lsin. Shunaqa qilib ko'raman videoni. Unda like bosolmaysiz-da, unda shunisi bor. Ha, shunisi bor lekin. Ha. Endi men chiqqandan bosib. Shunaqa qilmaydi. Xo'p, oylik oshadimi deyman, like ko'paysa. Yo'q, oylik oshmaydi, obro' oshadi. Biz ham oyligicha buni qarab qo'ymaymiz. Mana oyligimiz ko'p emas bizda, bo'ladi mayli. Qora qozon qaynab turibdi, Xudoga shukr. Kitob o'qib turasizmi? Yo'q, juda kam. Juda kam. Yolg'on gapirmang. Ha, xo'p. Oxirgi o'qigan kitobingiz esizdimi? Yo'q, eslolmayman. Maktab paytida. Yo'q, maktab paytida emas, hozir aytaman sizga. Koreyada ham o'ynab yurgan paytim ham bir 2ta, 3ta kitob oldim-u, lekin hammasini o'qidim deya olmayman, lekin nomi hozir esimda yo'q, to'g'risi. Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaysan dedik, mana musofirlikni ham ko'rdingiz. Yosh boshingizga dedik-ku. Koreyada o'ynadingiz, mana Rossiya chempionatida. Koreyada qiynaldingizmi? Boshida bir yarim yil ovqatdan qiynaldim. Atak yashash sharoitidan yoki futbolga kirishdan unchalik qiynalmadim. Lekin shu bir yarim yil bu narsa ovqatdan ham jamoani shu o'zimga ko'niktirishga ham ozgina vaqt ketdi. Sababi ular musulmon bo'lganim uchun men yeydigan ovqatlarni bari tayyorlab berishlari kerak bo'lgan klub bilan, jamoa bilan bo'lgan paytimiz. Shuning uchun ozgina ularni ko'nikishiga ham vaqt kerak bo'ldi. Undan so'ng o'zlari bilishadi, nima yeyish mumkin, nima yeyish mumkin emasligini, shunga qarab tayyorlab qo'yadigan bo'lishdi. Unda yaxshi. To'y? To'y o'sha Koreyada o'ynab yurgan paytimiz bo'lgan. İnşallah yakında farzandli ham bo'lamiz. Xolasa. Otalik baxti, onalik baxti nasib qilsin. Nasib. Ilohim, Nodir bilan gaplashib turasiz. Albatta. Sizga omad tilab qolamiz. Endi suhbat ko'p gaplashishimiz mumkin. Endi ko'p savollarga javob ham bergansiz. Yo, sizlar kelganingizga o'zi alohida vaqt ajratib, e'tibor berib kelganligiga navbat xursand bo'ldik, to'g'risi. Qaraysiz, baribircha o'z gapingiz bo'ldimi? Esimdan chiqardim bo'lsam. Professionalde, hozir matbuot xizmati orqali gaplashib, hech qanaqa muammo yo'q masalan. Chiqdik, siz matbuot xizmatiga biroz ogohlantirib qo'yganingizga, matbuot xizmatiga chiqdik, hech qanaqa muammo bo'lgani yo'q. Pasportlaringizni tashlab yuboringiz, butun tashlab qo'ysangiz, уже ularda bor-da, qanaqadir daqiqalar ichida. Men sizlar kelishingizga ham muammo bo'lmasin dedim, sababi biz sizlardan oldin kelgan tanishlarimizda ozgina muammo bo'ldi, mehmonxonadan chiqarib yuboramiz degan holatlar ham bo'ldi, shuning uchun oldindan shu narsalarni tayyorlab qo'yishga vaqt qildim. Boya Moskvani CSKA jamoasida o'ynagan qozog'istonlik futbolchi bor. Zaynuddinov. Baxtiyor. Baxtiyor taniysizmi? Adashingizni. Albatta. Adashingizni men. Tog'ammi. Tog'ayiz adashlari. Xo'p, gaplashib turdik. Endi Shomurod bilan birga o'ynagan, Rostovda o'ynashgan birgalikda. O'shanda endi shunchaki borib Shomurod haqida ko'z gapiraylik yo'q desak,
yo'q dedi, chunki dara rahbariyatdan so'rash kerak, shunchaki intervyu bera olmayman dedi. Mana bu hammasi o'sha bizimizga yaqin Rossiya klublaridagi o'rnatilgan tartib. Balki sizlarga bu balki qanaqadir noqulaylik ham bo'lgandir, shu ruxsat so'rab odatda bu narsaga o'rganmagansizlarki bu to'g'ri. Shuna borib mikrofonni tutib intervyu olib ketaverardik-da endi hozir. Ya bu aslida shunaqa bo'lish kerak. Biz ham barcha kelsak shu narsaga boramiz. Matbuot xizmati orqali chiqib gaplashib. Hali qiyin. Endi bo'lib qoladi. Endi bo'lib qoladi. Gapingizni bo'lib qo'ydim. Hozir gapiraverasiz. Yo, e'tibor berib kelganingizga rahmat. Xursand bo'ldik. Mana ovqatlanishdan keyin baribir Umar Ali bilan gaplashib o'tirganimizda mana keldinglar. Sizlar bilan ozgina gaplashib ham odamni baribir o'zimizni o'zbekki ko'rsa, odam baribir yana kayfiyat ko'tariladi-da gaplashib. Shunaqa bizlar ham mehmonxonada o'zbeklar yashayapti. O'zimizlarni baydarka kanoichilarimiz bor, eshak eshuvchilarimiz. Har ko'rganda baribir O'zbekiston o'zbekni ko'rganda nima qiladi-yu? Ey hormaylar, tuzmisizlar, charchamaysizlarmi? O'zbek so'zdan essangiz baribir boshqachada. Shu tomondan. Sizlarda bor ekanda, bizda mehmonxonada o'zbeklar yo'q, faqat Umar Ali bormaydi. Ha. Ha, mayli. Umar Ali borga ham shukr, shunchalik. Umar Ali bilan xudo xolasa suhbatga kelamiz. Ertaga kelsa kerak menimcha. Xudo xolasa bilan yana bir suhbat qilib, Umar Ali bilan ham inshaalloh efirga olib chiqamiz. Sizga omad yor bo'lsin, chindan ham. Salomat bo'linglar. Agar o'zbek futbol muxlislariga, Navbahor muxlislariga aytar so'zlaringiz bo'lsa. Yo, hammaga alangali birinchidan salom, Navbahor muxlislariga, o'zbek futbol muxlislariga. Bizni doim kuzatishda qo'llab-quvvatlashda davom etsanglar, biz ham qo'limizdan kelgancha nafaqat o'z jamoamizda, balki terma jamoada ham maksimal harakat qilamiz. Sizlarni ham, o'zimizni ham yuzimizni yorug' qilishga. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik tilayman. Uydagilar ham salom aytib qo'ying. Uydagilar bilan har kim gaplashamiz. Oilamga ham alohida salom. Albatta hammalarini juda ham sog'indim. Yaqin kunlarda balki Kazanga alohida oilamni chaqiraman baribir. Kelishadi, inshaalloh ko'rishamiz. Daholasa. Meni ham chaqirsangiz, keyin ham kuzdagi mana boraman xudo xolasa. O'tgan bir ko'rsatuv tayyorlash niyatim bor. Bo'ldi. Boramiz xudo xolasa. Jamoaga yaxshilab moslashib o'rnashib oling xudo xolasa. Ya'ni chempionlikka yaqin bo'lib shu xudo xolasa bir sizdan yo'qlab boramiz xudo xolasa. Kelishdik. Kelishdik. Bizni kuzatishda davom eting. Mana shunday farzand tarbiyalaganingiz uchun, mana shunday farzand o'stirganingiz uchun juda odobli, to'g'ri aytish kerak. Sizlarga katta rahmat. Xudo xolasa, hali nafaqat sizlarni, balki butun O'zbekistonni ko'zini quvnatadigan futbolchi bo'lib, o'sha o'zi shundan hozir shunaqa, lekin xudo xolasa Yevropa jamoalarida o'ynaydigan shunaqa bir darajaga ko'tariladigan umid etamiz. Salomat bo'ling. Bugungi suhbatdoshimiz Rustam Ashurmatov edilar. Rahmat.